Hammaga salom, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi video roligimizda o'sha hamma qiziqqan random accountlar haqida bo'ladi. Ya'ni random account o'lish, qaysi saytdan olinadi va o'sha saytga qanday qilib pul tashlash va Tekinga ham random account olsa bo'ladimi? Keyingisi random accountni himoya qilish. Bularni hammasini mana shu video rolikda o'rgatib o'taman. Hakancha Coffee Gaming kanalining o'zining UC seriyasi bor. Kimga agarda UC kerak bo'lsa, mana shu ekraningizdagi lichkalarga murojaat qiling. RPga qiziqadiganlar 360 UC 50 ming so'm. Qani bo'lmasam do'stlar, biz video roligimizni boshladik. Kanalga obuna bo'lib, videoga bitta like bosib qo'yinglar. Qani, go. Biz abunaka random accountlarni faqat bittagina sayt predunyam.com saytida olishimiz mumkin. Bu saytni opisaniyada qoldiraman va ekranda bitta chiqarib o'taman. Xo'p, akkauntimizni ko'rib turibsizlar, biz predunyam saytiga kirdik. Bu yerda hisobni to'ldirish bo'limi bizga qancha miqdorda to'ldirmoqchisiz deyapti. Biz bu yerga 100 TL'ni yozamiz. Bu GDT O'zbek so'mida 50 ming so'm bo'ladi. Xo'p, o'zini komissiyasi bor. Komissiyasi bir ozgina to'ldirish tugmasini bosganimizdan so'ng bizdan anaqa to'lov usulini so'raydi. Bizda karta ko'rsatyapti. 58 18. Biz o'sha kartani ustiga bosamiz va o'sha karta ulangan telefonga SMS boradi. O'sha SMSni yozganimizdan so'ng bizning kartamizdan pul yechib olib, mana shu saytga tushadi. Endi biz bu saytdan o'zimizni hisobimizni tekshirib kiramiz. Pul 2 daqiqa ichida tushadi. O'zimizning akkauntimizga pul tushgandan so'ng bu yerda akkauntlarni ko'rib turibsizlar. Hammasi randomli akkauntlar, narxlarini ham ko'rib turibsizlar. Bu yerda biz o'zimizga yoqqanini tanlab sotib olishimiz mumkin. Diqqat qilinglar, random akkauntlarga kafolat yo'q, ya'ni unga xohlagancha odam kirishi mumkin. Kim sotib olsa o'sha kira oladi va bitta faqat pochta beriladi, Twitter ham berilishi mumkin. Xo'p, biz hozirgi video roligimizda bitta akkaunt sotib olib ko'ramiz. 100 TL'lik bu 50 ming so'mga boradigan pul. Qani ko'ramiz, 50 ming so'mga normal akkaunt tusharmikan? Biz sotib oldik, omadli dedi. O'shandan keyin bizga bitta oyna keladi va bu yerdan ma'lumotlarni nusxalash degan knopka bo'ladi. O'sha ustiga bitta bosamiz va bizning akkauntimiz kopirovka bo'ladi va buni Telegramga tashab turib, akkauntni pochtadan kirib olsa bo'ladi. Hayron qolmanglar, bu yerda men hozir 100 TL'ga sotib olgan akkauntim, ya'ni 50 ming so'mga mash akkaunt tushdi. Sizlarga obzorini ko'rsatib beryapman. Kommentariyaga yozinglar bo'lar, 50 ming so'mga mash akkaunt arziydimi? Sizningcha random akkaunt kafolati yo'q. Bitta narsani aytib o'taman, ya'ni akkauntni qanday qilib himoyalash mumkin? Birinchi usuli bu nomer ulanmagan bo'ladi. Любой bir random akkauntga anaqa nomer ulanmagan bo'ladi. Sizlar o'shani nomer 15 kun kutib ulab olsanglar bo'ladi. Mana akkauntni privatskasini ko'rishingiz mumkin. Bittagina faqat pochtaga ulangan. Random akkaunt olishdan bitta narsani aytib o'taman, olishdan oldin akkauntingizlar ban bo'lib chiqishi ham mumkin. Faqat ichidan akkaunt chiqolmaydi, ban bo'lishi ham mumkin. Xo'p do'stlar, endi ko'pchilikni o'ylantirayotgan masala, ya'ni menda Visa karta yo'q, qanday qilib random akkaunt olsam bo'ladi? Xo'p. Buning uchun biz o'zimizning Telegram kanalimizga kiramiz. Coffee Gaming 10 ming obunachilik kanal, originalni lichka, Coffee BS va Coffee PML. O'sha lichkani sotib olsanglar bo'ladi. Akkaunt narxlari kanalda bor, hammasi o'ziga yarasha narx qo'yilgan. Yoki adminga yozib turib, menga mash random akkaunt kerak, menga olib bering desanglar, olib beramiz. Videoda ko'rib turganlaringiz esa bu obunachilarimizga sotib olgan random akkauntlarning isbotlari. Hammaga rahmat, sizlar bilan Coffee.